Assalomu alaykum, hurmatli yaxshilar. Bugun shohida bo'lib turibsizlar. 18 noyabr navbatdagi tabrikdamiz. Sayram diyorining Lelin dahasidamiz. Ajoyib bir farzandlarning mehribon onajonisi, Shahzoda onajonimiz bugun tavallud kunlari bilan ko'zlarini oq qoralari, farzandlari, bilmatlari nomidan tabriklash uchun keldik. Kelinglar ana shu tabrikning guvohi bo'lamiz. Iloyi onajonimiz umrlari uzoq bo'lsin. Farzandlarni baxtiga solamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Halovatinglarni buzib bezovta qilganimiz uchun ming bor uzr. Assalomu alaykum. Bizaga shahzoda onamiz kerak ekan. Bormilar? Ozgina bezovta qilib qo'yamiz, o'rintirib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Rahmat. Bugun sizni tabriklash uchun keldik. Bugungi tug'ilgan kuningiz bilan, tavallud ayyom kuni shukrona to'yingiz bilan, tavallud ayyom muborak bo'lsin. Faqat bir narsani so'ramoqchiman. Aytingchi, kimning nomidan keldik? Kimning nomidan keldik? Ansambl nomidan bo'lsa kerak. Mana, o'ylab ko'ringchi. O'g'lim Zafar nomidan bo'lsa. Bilolmayman, kerakmanmi sizsiz olam. Albatta farzandlaringiz. Sarfasi do'st deganim. Farzandlaringiz, albatlaringiz ko'zingiz oqqoralar bo'lgan. Siz ular uchun butun umringizni fido qilgan insonlar, farzandlaringiz nomidan keldik. Birinchi navbatda albatta to'g'ri topdingiz, sizni yolg'izingiz, sirtlog'ingiz, ishongan tog'ingiz, suyangan bog'ingiz Zafar ukamiz qolaversa, xonadonning suyukli farzandlari Dilnoza, Ikrom akalarimiz, Lifor opalarimiz, Iskandar akalarimiz, Ziyoda, Jaloliddin og'alarimiz, Kilalon opalarimiz, Abduhamid og'alarimiz, xullas barcha farzandlaringiz nomidan bugun sizni tabriklashga keldik. Tavallud ayyom muborak bo'lsin. Yuziga kirib yosh bo'ling, farzandlarga bosh bo'ling. Farzandlaringiz bilan gaplashganda aytdiki, Zafar ukam, bugun bizni onajonimizni, jannat makonimizni, duogo'yimizni, beozorimizni tavallud ayyom kunlari. Insonga o'zimiz rahmatimizni aytmoqchimiz. Nima uchun? Bizlarni dunyoga keltirganlari uchun, voyaga yetkazganlari uchun, hech narsaga xorizor qilmasdan, hech kimdan kam qilmasdan voyaga yetkazganlari uchun. Bolaligimizdan hech kim bizlarga hey deb aytmagan. Sabab onamning duolari hamisha bizni qo'llab-quvvatlab turgan. Deb sizni bugungi tavallud ayyom shukrona to'yingiz bilan chin yurakdan tabriklab yubordi. Tavallud ayyom muborak bo'lsin. Mana shu chiroyli guldastalarni birinchi navbatda sizga taqdim qilmoqchimiz. Nomingiz dildan farzandlaringiz aytdiki, biz onajonimiz mana shu gullar kabi hamisha ochilib sochilib yursinlar dedi. Ana bitta qarz ichib qo'yasizlar. Sog' bo'lsin. Danagidan mag'zi shirin deydi. Nabiralar ham sovg'alarini tayin tayyorlab qo'yishgan ekan. Onajonimizga hech qachon vaqt ta'sir qilmasin. Hamisha yaxshi kunlarimizda bizlarga bosh-qosh bo'lib turishini yaratgandan so'rab qolamiz. Tug'ilgan kunlari muborak bo'lsin. Dunyodagi eng chiroyli gullar ham mana onamning jonimi chiroyini oldi, o'zini qiymatini, qadrini yo'qotadi dedi. Shuning uchun mana shu gullar kabi hamisha ochilib sochilib yuring. Yosh bo'ling, farzandlarga bosh bo'ling. Farzandlardan nabiralarni yaxshi kunlarida, yaxshi to'ylarda, to'xonalarni, xonadonlarni to'rida savlat to'kib o'tirish sizga nasib qilsin. Nima uchun? Sababi mana shu farzandlarga husningizdan husn berdingiz, ko'zingizni nurini, chingizni durini berib mana shu insonlarni voyaga yetkazdingiz. Yana farzandlar bilan gaplashganda aytishdiki, bizi onajonimiz bizi yoshligimizda juda ham qiynalgan. 20 yildan ziyod mana shu tijoratda xizmat qildi, bozorda ishladi. Bizani hech kimdan kam bo'lmasin deb harakat qildi. Taqdirni taqozosi, Allohning inoyati bilan adajonimiz oramizdan erta ketdi. 3 opayimni farzandlarini to'ylarini o'zi qildi, yelib yugurdi. Shunday bo'lishiga qaramasdan hech kimdan kam qilmasdan el yurtga namuna bo'ladigan yaxshi bir oila egalari bo'lishdi. Opajonlarim ham ilohim men baxtimga omon bo'lsin deb Zafar akam mana shunday bir yaxshi niyatlarni izhor qildi. Qalbimizda niyatlarimiz, izhorlarimiz onajonimga juda ham ko'p. Ammo bizda tabriya shunday bo'lgan, o'zimiz ayta olmasligimiz mumkin, lekin chin yurakdan juda ham qattiq onajonimizni yaxshi ko'ramiz dedi. Bugungi tavallud ayyom muborak bo'lsin onajon.
Onajonim juda ham ko'p qiyinchiliklar ko'rdi. Endi bundan buyog'iga har bir kunlarini, har bir daqiqalarini, har bir soniyalarini quvonchli, baxtli, baxtiyor o'tishlarini biz yaratgan Allohdan so'rab qolamiz. Va mana shunga o'zimiz ham astoydil harakat qilamiz deb yaxshi niyatlarni izhor qilishdi. Onajonim eng yaxshi kunlarga loyiq inson sababi har doim butun umrini bizga farzandlarga bag'ishlagan inson dedi. Onajonim umra hajlariga borib keldi. Niyatimiz bor katta hajlarga onajonim bilan birga borib kelish niyatlarim bor deb yaxshi niyatlarni izhor qildi. Shuning uchun bugungi tavallud ayyom xursandchilik muborak bo'lsin va sizga navbatdagi sovg'alarni aziz mehmonlarimizni chiroyli qarshilar ostida taqdim qilamiz. Onajonim, jonim. Otajonim, bag'ri osmonim. Onajonim, jonu jahonim. Otajonim, bag'ri osmonim. Bizi onajonimizdagi inson yo'q bu dunyoda deb sizga chiroyli telefonlarni taqdim qilishdi. Xudo xolasi endi gohida kela bilamiz, gohida kela olmaymiz. Didorini ko'rib turamiz. Telefon orqali bo'lsa ham deb chiroyli telefonlarimizga taqdim qilishdi. Muborak bo'lsin, iloyim. Faqat yaxshi xabarlar kelib tursin telefonlarda. Va navbatdagi sovg'ani ham sizga taqdim qilamiz. Ko'nglingizni ko'tarish uchun. Farzandlar nomidan ijozat bersangiz sizga ozgina she'r o'qib beramiz. Maylimi? Farzandlar nomidan. Ona jonimga deb yozib qo'yishdi. Onasi bor baxtli, baxtli bo'laman. Onamga mehribon farzand bo'laman. Qo'llari duoda men uchun doim onamni boriga shukr qilaman. Bo'ylari bo'yimdan past bo'lsa ham qo'lida bir tayoq xasta bo'lsa ham bir ishga yaramay xasta bo'lsa ham onamni boriga shukr qilaman. Har lahza yonidiga, har lahza yoniga shoshib qolaman. Onamni hammadan yaxshi ko'raman. Yo'qotishdan juda juda qo'rqaman. Onamni boriga shukr qilaman. Sochimni silaydi dardlarim olib, omad ketsa nogoh mendan ko'p yonib omadim tiklagan duolar qilib onamni boriga shukr qilaman. Poyini to'ldirib turfa gullarga onamni dunyoda tanho bilaman. Sabr toqat tilay onasizlarga onamni boriga shukr qilaman deb sizni tabriklab yubordi. Qarsa chalib qo'yasan. Yana bir kere bugün tavallud ayyom muborak bo'lsin. Sağ bo'ling, aman bo'ling. Farzandlarni yuragidagi niyatlar, istaklar imkon qadar biz sizga yetkizdik. Ana endi yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, men mikrofonni sizga tutqazaman. Yaxshi niyatlaringizni farzandlarga va mehmonlarga izhor qilishingiz mumkin. Avvalambor, rahmat. Allohni mana shunday ulug' kunlarga yetkazganiga shukr. Yedirib, içirib, toydurib mana shunday ulug' kunlarga, mana shunday xursandchilik kunlarga yetkazganiga shukr. Undan qashqir bola chaqani bariga shukr. Mana shu bola chaqalar vaqti meni vaqtimdir. Har joyiga tinch Xudoga shukr, qizlarim har joyiga tushgan. Munchalikka shukr. Allohga ming martaba beadab shukrlar bo'lsin. Ming martaba shukr. Xudo xolasa mana yolg'iz o'g'limga ham bunday yaxshi joylarni ato qilsin. Taqdirlari yaxshi joylardan chiqsin. Mash o'zim qizlarimga o'xshagan uyim joyim deydigan ko'zi uyoqli, ko'ngli rahimlik, insofli kelinlar kelsin deyman. Mash bolalarning ham rohatini ko'rishni nasib qilsin. Xudo xolasa navaralari, avaralar hovullarimga to'lsin. Farnavalar ko'rishni Allohim nasib aylasin. Hammamiz ham mana yaxshi xursandchilikda dastaxonlarning ustida o'tirishni nasib aylasin. Azdin ko'p qilmas shuncha tayyorgarlik ko'rishibdi. Ming rahmat. Xudo tani boshlari sog' bo'lsin. Bari ham xushxonlar bilan qo'sha qarisin. Bir-biridin kam qilmasin. Bergan farzandlarini otalik, analik qilib o'z rohatlarini o'zlari ko'rsin, qiziqlarini ko'rsin. Ularimizni yaxshimizga yetib, bizlar yaxshimizdan ham o'tib ketishsin.
Allah bir-birinin kəm qiymətini varsın, sağ məşlərinin sağlığı, xursançılığı məni baxdım. Və münçəliyə şükür qılaman bala çaqam cayığa düşkəni gəl. Yəni əkvükəni barıqa şükür, apa singillərini barıqa şükür. Allahım yaman günlərini gördüm demək və münçəliyə min mərətəbə şükür. Allah yəni bunun gəyə yaxşı günlərini nəsib eləsin, yaxşı toylar nəsib qısın. Elimiz, yurtumuz tiç olsun avalan var. Ma bol yatqan xafatlardan, afat kulfatlardan Allahım özü saxlasın. Barınlarga şükür demeyin, hemenlerge rahmet kiyenlerge, hürmet kılıp, izzet kılıp, şümeycelik kepsiler, min rahmet sizlerge. Küçük yaşlılar var, boynumdan eğip kepsiler, min rahmet sizlerge. Teringler sağ olsun, yaşlıklarga, toylarga yürünler. Yeni başınlar sağ olsun, sizlerle bala çakanlar özüm ünürsün. Sizlerle atananların rahatını görünler, sizlerle balam vardı, söğünü bürsün yürgen cahide. Demeyin, rahmet hemenlerge, rahmet ömür canlığı, bereke bürsün sizlerle. Allah qalsa indi Zəfərcan toyda xidmət qalsa toylarda kinglər Allah bunu buyurub nəsib qısa bunu bəyəyə yaxşı toylar qılayıq toylarda kinglər. Rəhmət sağ olub tinç olub yürəyinlər. Sağ olun, rəhmət. Haqqatdan yaxşı niyyətlərini izhar qıldınız və niyyətinizə qoşumça şunu aytmaqçıman ki, buna şunday biz ülkəmiz Zəfərdəki fərzəndini dünyaya keldirib buna şunday çıralı tərbiyə verganınızə rəhmət. Neçə il bizim qarşımızda yurdu ülkəmiz yaxşı yaxından biləmiz. Yürüşünü, turuşunu, adabını bilemiz. Bu hamısı sizin tarbiyenizden, dualarınızın arkasından olsa gerek. Doğru mu? Şunu yiyken, baktığınız gibi aman olsun bana şu ülkemizden. Yaxşı, yaxşı kirliler kesin bana şu hanadan derim. Yaxşı toylar olsun, toylarda baş kaş bulup bizlere hizmet kılış, bizlere nasip kısın. Baş kaş bulup duruş sizlere nasip kıyın ilahim. Farzanlarım hamısı sağ olsun. Kızlarınızı hem diğerli hamısını tanırken ben özü. İlahim aman olsun, hamısını tanıyayım, sağ olsun. Birgen tarbiyenizge rahmet, ömrünüzü uzak olsun anacan. Qancha qiyinchiliklar ko'ribsiz, Alloh o'zi bu dunyoda suygan bandasiga dard berar ekan, sinov berar ekan, sizga shundancha sinov beribdi. Mana sinovdan keyin bergan rohatlari mana shu bo'lsin. Allohimga behisob shukr. Mana farzandlar hammasi o'z o'rnini topib, doholasi endi mana Zafar ukamiz ham chiroyli to'ylarni qilish nasib qilsin. Xonadonda hamisha mana shunday yaxshi kunlar, yaxshi to'ylar bo'lsin deb niyat qilamiz. Tavallud oyam muborak bo'lsin. Rahmat, sağ olaylar. Hammanglar rahmat. Bezovta qilib halovatinglarni buzganimiz uchun yana bir kere uzr so'raymiz. Onajonimiz boshchiligida kelinglar endi barcha farzandlarni bitta davraga taklif qilsak-da, undan keyin suratga tushasizlar, bitta aylanib chiqasizlar. Bugungi xursandchilik kuni esdalik bo'lib qoladi. Onam, jonim, onam. Gulray xonim, onam. Siz yonimda yursangiz, yo'qdir armonim onam. Ma jonim onam gulray xonim onam bu 5 kunlik hayotda siz boru yo'g'im onam bu 5 kunlik hayotda siz boru yo'g'im onam
mekanım